Uydirilgan din va Qur'ondagi din. 10-bob. Hadislar hadislarga qarshi hukm chiqarganda. Avval ham ko'rganimizdek, hadis nomi ostida naql etilgan so'zlarning ko'pchiligi Qur'onga va sog'lom aqlga zid. Shu bilan birga din manbai deyiladigan bu hadislarni rad etib, xato ekanini fosh etuvchi hadislar ham mavjud. Ushbu 10-bobda hadisga qarshi hukm chiqarishga misollar keltiramiz. Bu yerdagi maqsadimiz ba'zi hadislarni rad etib, o'zimizga mos kelganlarini to'plash emas. Agar bunday qilsak, ayniqsa hozirgi manzarani ko'ra bila turib, Qur'onni yetarsiz sanashni boshqa bir ko'rinishi bo'lardi. Hadislarga qarshi hukm berishini ko'rsatishdan ko'zlagan maqsadimiz, hadislarni din manbai deya taqdim etuvchilarning turli ta'vil va talqinlar orqali o'zini ko'rmaslikka olib keladigan narsani, ya'ni hadislardan o'zlariga mos kelganini tanlab olishi, o'zlari uydirgan hadislarga ham zid kelishini ko'rsatishdir. Payg'ambar hadis yozishni taqiqlagan. Ham sunniy, ham shiiy hadis kitoblarini yozilishi payg'ambarimizning hadis yozishga qarshi taqiqlariga bo'ysunmaslikdir. Qizig'i shundaki, payg'ambarimizning hadis yozishni taqiqlovchi rivoyatlari ayni o'sha hadis yozilgan kitoblarda o'rin oladi. 4-bobda ham keltirib o'tganimiz ba'zi hadislarni shu o'rinda takror eslatmoqchimiz. Rasulullohdan uning so'zlarini yozib olish uchun izn so'radik, bizga izn bermadi. Termiziy. Biz hadis yozarkan payg'ambar yonimizga keldi va yozganingiz nima u dedi. Sizdan eshitganimiz hadislar dedik. Payg'ambar dediki, Allohning kitobidan boshqa kitob istayapsizmi? Sizdan avvalgi ummatlar Allohning kitobi yonida boshqa kitoblar yozish oqibatida yo'ldan ozdi. Xotib al-Bag'dodiy. E'tibor bergan bo'lsangiz, payg'ambar hadis yozishni taqiqlagani haqidagi hadislar din manbai deganlar naql etmoqda. Bu yerda tabiiy o'laroq ba'zi savollar tug'iladi. Modamiki hadis yozish taqiqlangani haqidagi hadislarni bilar ekansiz, unda nega hadis kitoblari yozyapsiz? Sizlar dinni payg'ambardan ko'proq bilasizmi? Yoki payg'ambardan ko'proq din g'amidamisiz? Payg'ambar u paytlar Qur'on bilan hadis aralashmasin deya hadis yozdirmadi. Hozir bunaqa tahlika yo'q. Shuning uchun hozir hadis yozsa bo'laveradi deyish qoniqarli javob emas. Agar hadislar Qur'on kabi din manbai bo'lganida, payg'ambar hadislarni yozdirmasdan unutilishiga mahkum etganida, dinni to'liq tavliq etmagan bo'lardi. Shunday emasmi? Hadislar din manbai va uning zaruriy qismi bo'lsa, nega Qur'on kabi uni ham yozib muhofaza etilmadi? Qur'ondagi oyatlar va suralar aralashmaydi-yu, hadislar nega aralash-quralash? Va nihoyat oxirgi savol, payg'ambarimiz Qur'on bilan aralashmasin degan tahlika bartaraf bo'lgach, hadislarni yozavering degan hadisi bormi? Xulosa o'rinda shuni ayta olamizki, hadislar ustiga din qurmoqchi bo'lganlar bu hadislarning hukmiga binoan o'sha hadis kitoblarini yoqib, yo'qotib yuborishlari kerak bo'ladi. Ammo hadisning bu hukmiga bo'ysunadilarmi? Ba'zi hadislardan shuni ham o'rganamizki, hadislar Qur'onda bo'lmagan halol va haromlarni dinga tiqishtirgan. Quyida mazkur hadislardan ba'zilarini ko'rib chiqamiz. Ey insonlar, otash alangalandi va qorong'u kechaning parchalari kabi fitnalar yaqinlashdi. Allohga qasamki, zararimga biror hujjatingiz yo'q. Qur'onning halol qilganidan tashqari hech narsani halol qilmadim. Qur'onning harom qilganidan tashqari hech narsani harom qilmadim. Ibn Hisham Sirat. Alloh ba'zi farzlar tayin etdi, ularni oshmangiz. Ba'zi hadlar qo'ydi, ularga yaqinlashmangiz. Ba'zi narsalarni harom qildi, ularni halol qilmangiz. Ba'zi narsalarni esa zikr etmadi, unutganidan emas, balki sizga rahmatidan. Ularda chuqur ketmangiz. Mahmud Abu Rayya. Allohning kitobida halol qilingan haloldir, harom qilingan haromdir. Zikr etilmagani esa mubohdir. Qilish qilmaslik ixtiyoriydir. Allohning muboh qilganlarini qabul qiling va bilingki, Alloh hech narsani unutguvchi emas.
Abu Dovud, Termiziy, Ibn Moja. Bu hadislarga ko'ra Qur'on harom qilganlardan boshqa harom yo'q. Ularga ko'ra payg'ambar Qur'ondagi haromlar tashqarisida hech bir narsani harom qilmagan. Ya'ni bu hadislardan kelib chiqib, payg'ambarning hadislari deya dinga ilovalar tiqishtirgan hadislar payg'ambarning hadislari emas. Yana bir hadis. Mendan keyingi 30 yil xilofatdir, undan keyingisi podshohlikdir. Buxoriy rivoyati. Qarang, eng sahih deyilgan hadis kitoblariga ko'ra 30 yildan keyingisini payg'ambarimiz xilofat sanamagan. Ma'lumki, ilk 4 xalifa davri taqriban 30 yil davom etgandi. Bu davrda na biror mazhab paydo qilindi va na Qur'on tashqarisida biror hadis kitobi yozildi. Nega mana shu davrdagi kabi, ya'ni Qur'on yagona din manbai, na biror mazhab, na biror tariqat, pok va sof bir islomni nega yashamaylik? Garchi bu hadisni bizning taxminlarga ko'ra Ummaviylarga qarshi bo'lgan Ali tarafdorlari uydirgani ehtimoli bor. Hadislarning jamlanish davriga kelib, xilofatning 30 yil davom etgani tarixiy fakt edi. Ehtimol 4 xalifadan keyingi tizimdan mamnun bo'lmagan birortasi uni uydirib, o'z fikrini kuchaytirmoqchi ham bo'lgan. Qoliplashgan ahli sunna e'tiqodi Buxoriydagi biror hadisni inkor etgan odamni kofirga chiqaradi. U holda bu hadisga iymon keltirganlar o'z e'tiqodlarida agar sodiq bo'lsalar, 4 xalifa davridagi kabi hadis kitoblarini yo'q qila oladimi? Bu hadisga iymon keltirganlar qanday qilib 4 xalifadan keyingi podshohlikning buyrug'i va qilichi ostida uydirilgan mazhab va hadis kitoblarini Allohning dini qilib oladi? Faqat va faqat Qur'on. Yana ba'zi hadislarga ko'ra payg'ambarimiz Qur'onni tabliğ etish va tatbiq etishdan boshqa dunyoviy va shaxsiy masalalarda ba'zi xatolarga yo'l qo'ygani bor. Shu bois Qur'ondan tashqari payg'ambarning hayotini anglatuvchi rivoyatlarga asoslanib, Qur'onga ilovatan umum insoniy diniy hukmlar chiqarish tamoman yanglishdir. Chunki dunyoviy va shaxsiy hayot mavzusi yuqoridagi hadislardan ham anglashilgani kabi insonlarning muboh ixtiyoriy qo'yilgan maydonidir. Payg'ambarning kundalik hayotda ba'zi xatolari bo'lishi mumkin ekanini bayon etuvchi hadislarga misollar. Payg'ambarimiz Madinaga kelganida madinaliklar xurmoni payvandlardi. Payg'ambarimiz nima qilyapsizlar deb so'radi. Biz shunday qilib kelamiz deyishdi. Payg'ambarimiz balki bunday qilmaganingiz yaxshiroqdir dedi. Bu so'zga itoatan bu ishni tark etishdi. Shu yili xurmo hosil bermadi. Bu holatni payg'ambarimizga eslatganlarida u shunday dedi: "Men bor yo'g'i bir insonman. Sizlarga agar dinga taalluqli bir narsa amr etganimda uni oling. O'z ra'yimdan biror narsa amr etganimda esa men faqat bir insonman." Muslim va Ahmad rivoyati. Payg'ambarimiz Badrda suv yaqin bo'lgan bir yerni qarorgoh qilib tanlagandi. Sahobadan Habbob ibn Munzir shunday dedi: "Ey Allohning rasuli, bu yer sizga Robbingiz amr etdimi yoki bu bir shaxsiy qaror va harbiy hiylami?" Rasululloh javob berdi: "Yo'q, bu bir shaxsiy qaror va harbiy hiyla." Shunda Habbob dediki: "Bu yer qarorgoh uchun hech ham uyg'un makon emas. Qarshimizdagi dushmanga eng yaqin suvni boshiga quraylik qarorgohni. So'ng u yerda bir quduq qazib suvni to'playlik, biz ichib ular icholmasin." Payg'ambarimiz "To'g'ri aytding" dedi-da, uning taklifini oldi. Ibn Hisham siyratida va Tabariy tarixidagi rivoyat. "Men faqat bir basharman xolos. Orangizdagi da'volarni menga keltiryapsiz. Ehtimol kimdir o'z dalilini boshqalardan yaxshiroq bayon etar. Men ham eshitganimga asosan uning foydasiga hukm chiqaraman. Kimga nohaqlik bilan birodarining haqqidan hukm chiqarsam, u birodarining haqqini hargiz olmasin. Nohaqlik bilan olgani uchun faqat olovdan bir parcha ayirulman." Qozi Iyoz Ash-Shifo asarida. Bu yergacha keltirganimiz bu hadislarning hukmiga ko'ra, birinchi, Qur'on tashqarisida halol va harom manbai yo'q. Ikkinchi, hadis kitoblari yozilmasligi kerak va borlari ham yo'q qilinishi kerak. Uchinchi, payg'ambarning Qur'onni ochiqlash va amal qilishdan tashqari fe'llariga biror diniy ma'no yuklab dinga ilova qilish mumkin emas. Hadislarning hukmiga ko'ra hadislarni yo'qotish kerak. Shu yergacha hadis yozishni,
hadis bilan halol harom qilishni va payg'ambarning dinga taalluqli bo'lmagan harakatlarini ham ibodatga aylantirishni ayblovchi va rad etuvchi hadislarga o'rin berdik. Shu bilan Qur'ondagi islomni qo'llovchi, hatto hadislarni butunlay yo'qqa chiqaruvchi hadislar ham borligini ko'rdik. Qur'ondagi islomga ilova qo'shishga qarshi ham ko'plab hadislar bor. Payg'ambar boldirni yopishni buyurgani haqida hadis bor. Ammo payg'ambar boldirlari ochiq ekanini aytib, haligi narigi hadisni botil qiluvchi hadis ham bor. Baliqdan boshqa biror dengiz hayvoni yeyilmaydi degan Hanafiy mazhabining bir fatvosi va dalil hadislar bor, ammo boshqa mazhablarning qo'lida dengizdan nima chiqsa yeyiladi degan dalil hadislar bor. İpakni harom degan, oltin harom degan hadislar bor, ammo payg'ambarning yonidagi sahobalar ipak kiygani, payg'ambarning o'zi oltin uzuk taqqan degan va boshqa hadislarni ayblagan hadislar ham bor. Ayolning ovozi eshitilmasin degan hadislar yonida sahoba erkak va ayol bir joyda tahorat olgani, o'zaro suhbatlari bo'lgani haqida ham hadislar bor. Yechim: Qur'onni din manbai sifatida yetarli qabul qilish, har bir ilova va uydirma izoh yoki uydirma bir talqindan kelib chiqqanini anglab yetishdadir. Shunday hadislar borki, ular payg'ambarning qilishi mumkin bo'lmagan bir fe'l yoki aytishi mumkin bo'lmagan bir so'zlardan iborat. Biroq bu rivoyatning boshiga qola Rasulullohi degan boshlang'ich ifoda qo'yish bilan oddiy bir amalni din amriga aylantirish, oddiy bir so'zni ham payg'ambarga qarshi bo'xtonga aylantirish mumkin. Yoki biror muboh masaladagi payg'ambarning fe'lini dinlashtirib, ixtiyoriy maydonni vojibot va cheklovlar maydoniga aylantirish va buning oqibatida Qur'ondan tashqari ilova hukmlar ijod etilishi yuzaga kelgan. Masalan, Alloh taolo Qur'onda liboslar haqida biror tafsilot bermagan. Demak, istagan odam salla yoki chopon, istagan odam kostyum shim, istagan odam kimono yoki istagan boshqa bir libos kiyishi mumkin. Bu ixtiyoriy mavzuda payg'ambarimiz bir arab sifatida o'z qavmining kiyimini kiygan bo'lishi g'oyat tabiiy. Ammo ayni liboslarni mushriklar ham, hatto payg'ambarning eng katta dushmanlari ham kiyardi. Ya'ni payg'ambarimizning bu masaladagi fe'li bir diniy hukm emas, bir vojibot va ajr savob emas, balki ixtiyoriy fe'l bo'lgani xolos. Aslida payg'ambarning libosini ta'rif etuvchi hadisning o'zi emas, uning yanglish talqini dinga ilova qo'shgan. Yana hadislarni hadislar hukmiga havola etib, yanglish talqinlarini tuzatish uchun quyidagi hadisni misol keltirishimiz mumkin. Bilingki, Qur'ondan boshqa bir narsa ekkanini o'rarkan balolarga duchor bo'ladi. Va siz uni eking, unga ergashing. Robbingizga uni dalil qiling. Nafslaringizga uni voiz tuting. O'z ra'ylaringiz unga zid kelsa, ra'ylaringizni ayblang. Ya'ni talqin va ta'villaringizni ayblang. Istaklaringiz unga xilof kelsa, istaklaringizga xiyonat qiling. Nahjul balog'at. Hadislar gumondir. Din esa aslo gumon ustiga barpo etilmaydi. Qur'onga zid kelgan, Qur'onga ilovalar qo'shadigan talqin va hadislar xato ekani aniq. Qur'onga zid kelmagan hadislar esa payg'ambar so'zlari deb ishonish gumondir. Ya'ni bu hadislar Qur'onga mos kelsa ham, ularni payg'ambar aytganligi 100% isbotlash imkonsiz. Hadislarning uydirilish sabablarida ko'rganimizdek, dinga foyda niyatida hadis uydirganlar bo'lgan. 4-bobda ko'rganimizdek, uzun hadis naql zanjirlaridan tug'ilgan xatolar, payg'ambar bilan sahoba so'zining qorishishi kabi faktorlar, payg'ambarimizning vafotidan 200 yil so'ngra yozilgan eng sahih hadis to'plamlaridagi eng sahih bir hadis ham aslida taxmin, zon va gumon ekanini bildiradi. Zotan bizning bu bobdagi maqsadimiz rivoyat dinini yoqlovchilarning uydirmalarga to'la kitoblarini yana o'sha rivoyat kitoblaridagi rivoyatlarning hukmiga havola etib, bu rivoyat dinining mudhish inqiroz va ixtiloflarini namoyish etish edi.
Yo'qsa o'zimizcha hadis kitobi yaratish niyatimiz bo'lishi ham mumkin emas. Agar bu kerak bo'lsaydi, payg'ambarimiz buni yozdirardi. Din degani 100% Qur'on degani. Na 1% ortig'i, na 1% kami. Bundan boshqa hammasi gumon va zon mavjuddir. Haq va botilning, rost va yolg'onning, to'g'ri va egrining ajratib bo'lmas darajada bir-biriga qorishuvidir. Biz kitobda hech bir narsani noqis qoldirmaganmiz. An'om 38. Bilib turib haqni botil bilan berkitmangiz. Baqara 42. Ularning ko'pchiligi faqat zonga, gumonga ergashmoqda. Haqiqat shuki, gumon hech qachon haqdan bir narsani ifoda etmaydi. Yunus 36.